Akalar bitta yaxshi Spark kelib qoldi akalar. Yili 2019, bor yo'q 59 ming kilometr yurgan ekan, kraskalari top-toza. Hech qanaqa ishi yo'q. Zo'r mashina ekan akalar. Okamni boshlariga sinov tushib, xullas $2500 qatgadir berib yuborishlari kerak akalar. Shuning uchun shu boshi 2,5 ming berib qolganda mayli, nasib savdo qilib beraman deb gapiryaptilar. Akalar, mashinani bitta obzor qilib bering, xudo xolasa, bitta tanishib chiqaylik, keyin xudo xolasa yo'g'ini gaplashamiz akalar. Late Faralar 2019 katta motor akalar, 4 ta lasta yumshoq balondan taqilgan originallaridan, xudo xolasa, mashinani yurishi ham kopto bo'lib turibdi akalar. Salon qismiga keladigan bo'lsa, aka o'zim uchun qilganman deyaptilar. Apshiflarni qarang, tiniq bo'lib turishini. Yaxshi chexola taqilgan, yastellari ham bor ekan akalar. Pulklari yaxshi holatda, o'zini qarorlari 59 ming probeg akalar, mashinamiz mexanika va CC 3 monitor 128 gigabaytligi turgan ekan akalar. Vertolyoti bor, ochkisi bor, eshituvlarni gaplashib olsangiz bo'ladi. Tepada video registratorlarigacha bor ekan. Nima deysiz akalar? Endi mana bunaqa joylarda ozgina chaqa-chuqa joylari bor, bamferlarni faqat, lekin kuzovi tetiy tiniq bo'lib turibdi. Orqasida glavnisi 4-paketning gazlarigacha bor ekan. Mashina holati zo'r, ideal akalar. To'manku shu erkak kishini boshiga qanaqadir tashvish tushib qolsa, sirasi mashinasini sotishga tushib qoladi akalar. Xullas, imkon bo'lsa yordam beringlar. Xudo xolasa, kimdir yaxshi mashinaga Spark qidirgan bo'lsa, bajaribsizlar, narxlari sizga to'g'ri kelsa, olsangiz bo'ladi akalar. Xullas, tegidagi nomerlarni qoldirdim, aloqaga chiqinglar. Mashinaga tiniq Spark qidirgan o'rtog'inglarga bu video jo'natib qo'yishingizdan chiqmasa akalar, joningiz sog' bo'lsin, o'zingizlar ehtiyot qilasizlar.